2006 yılda işler çıkarken, hürmetli abunatçılar, Kia Carnival sorarken kilerimizde keltesizden kursatçı başladık. 2006 yılda işler çıkarken bana Mercedes sorarken kilerimizde bana Mercedes'larımız. 2003 yılda işler çıkarken, hürmetli abunatçılar, Mercedes bana sorarken kilerim için. Bana yana bitti Mercedes. 2020 Volkswagen Kodiak mı bu haka? Bana harça balonla hop koyulgen, diske saka diske. 2001 yılda işler çıkarken Nissan sorarken kilerimiz bana. 2005 bu ya mı altayım ha? Nissan altayım ha. Amerikanski mi bu? Bu başka şey mi? Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegami e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyon mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlati ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100% gacha xolos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr davlati ishlab chiqarilgan erkaklardan jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradi. Yani tabletkalar Sofsavdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda Sennar plyaj. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Hurmatli obunachilar, Sergeli mashina bozoridamiz. Albatta inomarkalardamiz. Inomarkalardan yana ikkinchi qismiga cho'mka qildik. Nissan so'ragan kilarimizga, Mercedes so'ragan kilarimizga, Kia Carnival so'ragan kilarimizga, Kia Carnivallardan ham cho'mka qildim. Mana bunga o'xshagan Mercedeslar ham bor. Variantga, barterga, bank orqali ham sotib oladigan qollari 2300 dollar, 2700 dollarga Mercedes ko'rsatdik. Albatta qiziq bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lamiz. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar akalar. 2006 yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Kia Carnival so'ragan akalarimizga kaltasidan ko'rsatishni boshladik. Diskalari saka diskka, elektropaketni bularni ham aytib o'tkazamiz. Toshkentski nomer degan. Qani bitta motorni oching chaqa. Joyga shu 10 mingini berar bo'ldi. Motorlar almashganmi? Metan qo'yilgan ekanda aka. Metan qo'yilgan ekan mana 4-inchi paketlari. Bu o'zining motorimi bu? Akam o'zlari yo'q. Hozir shart kelmadi. Ha? Akam o'zlari yo'q. Ha. Gaz yuzlari bor ekan. Xo'p, elektropaket qo'ja, avtomat korobka, monitori bor, sidina qiziydi, 372 000 yurgan, polilari bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Ana. Prosto ya bu. Sidinada aylanadi bemalol. Aylanadi. Orqani ochingchi. Tegmaydigina как раз. Mana ko'rinishlari. Xo'p, kraskasi tozami buni? Bizda avvalgi borga faqat o'tirmoq. Faqat o'tirib chiqolasan. Narx qancha buni aka? 10 000 dollar. Kami bor. Kelishamiz. Variant barter bank nima bor aka? Nima qilib beramiz? Iloj bo'lsa naq. Iloj bo'lsa naq. Chipcha ketmay qolsa kutib beraverasiz. Telefon nomer. 545 545 4240. 4240. Kimning nomeri bu? O'zingizniki? Yo'q, o'zi beraver. Nechilik kodi? Kodi, kodi. Mana nomi aka? Yo'q, raqam bor. Ha, 4240 shuda aka. 94lik. 94lik. Mana 4240 yozib qo'yibdi. Bo'ldi. Kelishasiz-a, xullas. 2006 yılda ishlab chiqarilgan mana Mercedes so'ragan akalarimizga mana Mercedeslarimiz ikkinchi qismda ham mana 230S mana ko'rishlaring mumkin. Yurgan qancha aka buni? 215 ming. Qancha? 215. 215 ming yurgan. Koja sedina, regulyukalari bor, bemalol, bar avtomat korobka. Mana 213 ming aka. Yani orkaları hem koşu. Hani orkası. Hani koşuları hem koşu. Yok oğlum ne ki? Bu 3.5 mi bu? Hmm. Hiç mi soruyorsun ki? 10.5. 10.5. Kemi var. Rasgot yok. Roşan rasgot yok.
Nechta bizni rasul qiladi? 10 ta rasul qiladi, 9 ta 10 ta rasul qiladi. 7 ta karobka desem, 7 skorstlik. 7 skorstlik, ha? 7 ta. Ha, mana akalar. Bo'lardi. Telefon nomeringiz aka? 97. 97lik 155 32 11 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana rasxod yo'q ekan. Variant barter bank nima qilib beramiz aka? Barterga ham kelishaveramiz, ha? Yetmay qolsa kutib beraverasiz. Xo'p. 83-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Mercedes. Mana so'ragan akalarim uchun. Mana yana bitta Mercedes akalar. Bir Mercedesga to'yinglar akalar. Mana. Nima bu, metanmi aka? Metani ham bor, bizdagi. Ha, metani ham bor. Ha, yurilaveradi o'zingizga. Bizdagi meto qo'yadi. Mana. Nomingizda mashina, ha? Nomda. Avaz joyda qolmasin. Motor rasodlari yo'q. Motor, injektor qilingan 102 motor. Aha. Injektor qilingan, yanvar tushdi. Kompyuter. Qonunlari yaxshi. Aha. Hayda yurilgan mashina. O'zingiz hayda yurilgan mashina. Tuyalari butun. Suyagi butun. Chixollari bor ekan, pulni tashlab qo'yib sizlarga. Qancha so'rayapsiz ekan narxi? 3700 dollar. Ha, o't beradi, ha, joyi bor. O't berdi, ancha joyi bor. Kelishtirib berasiz, ha? Telefon nomeringiz? Telefon nomeri aka? 94lik. 94lik? 677 raqamiga qo'ng'iroq qilsa, 3700 dollar kami bor ekan, aka, mana. Mana mashinamiz. O'tib turibdi. Buni 2020 Volkswagen Kodiak mı bu aka? Mana harcha balonlar qo'yib qo'yilgan diska, saka diska mana. Ko'rishlaring mumkin. Ha? Radnoy balonlar. Radnoy. Radnoy mı bu? Qancha yurgan bu? 48 mi? 48. 46 mi yurgan mana. 7 kishilik ekan bu. Mana. 3 ta. Mana. Volkswagen Kodiak so'ragan akalarimizga kira mana ko'rishlaring mumkin. 7 kishilik mana orqalari ko'rishlaring mumkin. Mana sotib oladiganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar bunga ham. Kelishtirib beriladi narx. 48 ming yurgan ekan mashina. Endi jucha katistvasi pastroq bo'lishi mumkin chunki qor yog'ib kamerani ham qirib qo'yapti akalar. Shunisiga e'tibor qilamiz. Like bosib turamiz kanalga obuna bo'lib. Qancha so'rayapsiz hoj aka buni? 17,5 ming dollar. Kami bor. Variant barter bank nima bor? Cheriz bank ko'ramiz. Cheriz bank kelishaveramiz, ha? Telefon nomeringiz? 93lik 543 36 96 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar mana. Ha, endi aka syomka qilmasak bo'lmaydi, assalomu alaykum, yaxshisiz? Rahmat. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nissan so'ragan akalarimiz mana. Nissandan ham ko'rsatib turamiz, orqasidan boshlab boramiz endi, ha. Faqatdan ochiladi bu. Bu yoqdan ochiladi ekan. Kraskalar qanaqa buni? Toza kraska, ha? Mana ichkarisi. Kolonkalari chiqullar bir xil pat svet. Pat svet. Mana. Avtomat korobka mana. Birinchi bozormi? Kimlar mo'ykalarimiz bo'lsa mana. Qancha so'rayapsiz aka buni? 6750. Kami bor. Bozor necha pul qildi? 5,5 narx qilishdi, bermadingiz. Ustiga qo'shib sotiladi. 5,5 qilib sotasiz, ha? 6 atrofidami? Telefon nomer. 97. 97lik
708 92 51 rakamiga qo'ng'iroq qilib turadi. Mana akalar. Nissan so'raganlarimizga mana. Hurmatli obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan mana. Yana bitta inomarkalarimizdan ko'rsatib boramiz akalar. Mana buni qaranglar. Bu Mitsubishi mi? Mitsubishi. Hop. Balon almashtirish hojati yo'q ekan, ha? Diskalar yaxshi. Oh, muzika ketyapti bu yerda. Muzikani qanaqa o'chiramiz endi aka? Bunday qilib qo'yamiz avtomatik korobka mana. Chixol pullik. Endi yozgi kunida, qishki kunida yurib bo'lmaydi bunda, ha? Endi jilatini mana o'z uchun. Ha, o'z uchun, ha? Bahorga bo'ladi lekin. Mana. Lyuki bor ekan, ishlaydimi? Lyuki ishlaydi, ha? Hammasi elektronik, hammasi ishlaydi. Bo'ldi. Ho. Mita nechtali aka? 90 ta. Hozir nima deyuribdi? Benzinda. Benzinda yuribdi. Metan yo'q-ku deymanda. Benzinda. Benzinda yuribdi. Sensorlar ishlaydi? Ha, ishlaydi. Sensorlar ishlaydi. Mana. Motor 2.4. 2.4 ha bu motor. Atmosferni. Atmosferni mana akalar. Qancha so'rayapsiz aka buni? 12 deyman bu. 12 ming dollar. Kami bor. Necha pul qilishdi bozor aka? Hozir hali naqd chiqargan yo'q. Hozir hali. Qancha tarafida chiqsin naqd pul bor bo'lmasa aka? Bo'lishi 11 ming. Bo'lishi 11 ming, ha? Kami yo'q. Telefon nomer 99lik. 99lik 568. 68. 68. 68. 68. 68. Hammasi 68. Naqd pul bilan kelsa yana tushib berasan. Tepasiga yopasan. Xo'p, bozorga bersin. 2007 Kia Carnival uzunidan ekan aka? Ha, uzun. Uzunidan. Sizdan ham bemalol keladi. Mana ichkarilari. Kraskalar qanaqa buni aka? Kraskalar uzun. Tozami? Mana ichkarilari ham tiniq ekan lekin. Ochilmadimi? Bo'ldi, ochib qo'y. Ichkarisi. Motor. Salarka motor akalar. Salarka xonatida. Salarka xonatida ekanda aka bu. Mana. Kurslaring mumkin. Qancha so'rayapsiz aka buni? Menga 11 so'rayapti. 11 ming dollar. Kami bor. Qancha yurgan o'zi bu aka? 365 ming yurgan aka kelaman. Bet bet. Nech pul puli bor chiqsin endi aka? Qancha puli bor chiqsin? 10.5 ming bo'lsa chiqsin. 10.5 kelishasa. Telefon nomer 99lik 317 00 73. Nechta rasod qilasizlar akada? 10 ta rasod qiladi ekan. To'rtta yangi balon. To'rtta balonlar bor, ha? Amortizatorlar mana yangi turdi. Bu shunikimi? O'zi qo'yib oladi, ha? Bo'lardi. Sharavoy, bitta sharavoy, ikkita amortizator ketgan. Yetmay qolsa ham kutib berasizmi? Ha, ha. Bo'lardi. 2007 Nissan so'raganlarga mana qorbobosi bilan birgalikda. Boblasizlar buni aka, ha? Yavyoq lekin. Hop. Ichkarilarini ko'ringlar mana. Magnitofoni, koja, chexol bar, hamma yog'i bor ekanlar mana. Nissan. 2.5 mi bu? 2.5 motor, atmosferli. Atmosferli. Nissan Altima. Propan bor. Propan ham bor da. Mana propan akalar. Nechtali bu aka? 65 talik. 65 talik. Qancha yuradi? Mana zapaskasi. 570. 500. Yo'q, propan. 570 yuradimi aka? Yuradi. 570 yuradi ekan mana. Qor yog'ib yotibdi dedi-yu mana. Mana akalar. Holati. Yurgani qancha o'di aka buni? 281 ming. 281 ming yurgan. Propan motor pakelina bu. Pakelina qo'yganmiz.
Hiç bile indi narka ki bunu? 9000 dolar. 9000 yani 9000 kibiraz. 9000 kibiraz. Kim yok mu? Keliş ya sen. Telefon kılışı olarak kelişilerdi. Telefon numarı izleki? Telefon numarı 88'lik 834. Şuna kan? 834. 22-22 rakamı ki. Bana kumuraklı uğraşlar ekeler bana. Kereske tozadınız ha? Ayıbı yok. Sıra propan küp kaydı uğradık ha? Bol orada. Kayırdık öz bu? Toshkent özü ne ki? 2005. 2005. Bu ya mı altayım ha? Altayım. Nissan altayım ha. Amerikanski mi bu? Bu başkaça mı? Bana. Narikin yakarken de başkaça diye. Full ha bu ha? Full yakın. Lükleri bu ortaya pasıda. Elektron sidinalar bor mana. Avtomat korobka sidina qizida monitor, konditsioner bor. Mana. Video registrator radargacha bor ekan. Nech pul so'radi bu qana aka? Nech pul so'radi? Salon yoqilg'i nima aka bunda? Benzindami hozir? 80dan yuraveradi. 80 benzindan yuraveradi. Qancha rasvod qilyapti? Rasvodi 10-12 ta. 10-12 ta rasvod qiladi. Telefon nomer 99lik. Necha ledingiz? 99lik. 399. 22-28 raqam chiqishaveradi. Aybi yo'q. Benzinni ko'p haydaveradi. Bunga metan propan tushadimi? Bemalol tushadi. Bo'lardi. Chep-chetmay qolsa ham kelishaverasan. Bo'ldi aka, bozorga kirsin. Xo'p, hurmatli obunachilar, Sergeli mashina bozoridamiz. Albatta, inomarkalardamiz. Inomarkalardan yana ikkinchi qismiga ham cho'mka qildik. Nissan so'raganlarimizga, Mercedes so'raganlarimizga, Kia Carnival so'raganlarimizga, Kia Carnivallardan ham cho'mka qildim. Mana bunga o'xshagan Mercedeslar ham bor. Variantga, barterga, bank orqali ham sotib olib do'konlari 2300 dolar, 3700 dolarga Mercedes ko'rsatdik. Albatta qiziq bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar akalar.